Fond bozori o'zi qanaqa ishlaydi? Ko'pchilik fond bozori ishlashini yaxshi tushunishmaydi. Kerakli man sizlarga 1 daqiqada oddiy tilda fond bozori ishlashini tushuntirib beraman. Tasavvur qiling, bitta mebel ishlab chiqaradigan kompaniya bor va uni ishlari yaxshi ketyapti. U kengaymoqchi. Kengayish uchun bo'lsa, unga pul kerak. U bu pullarga yangi fabrikalar ochadi va stanoklar xarid qiladi. Bu pullarni jalb qilish uchun kompaniya qarz olishi mumkin, lekin qarzga foiz to'lash kerak. Bu narsa u kompaniyaga kerak emas. Shunda u kompaniya boshqa insonlarga sherikchilikni taklif qiladi. Bunda asoschi kompaniyani etiklik 100 qismga bo'ladi, ya'ni aksiyalarga bo'ladi va shundan 40 tasini bozorga olib chiqib investorlarga taklif qiladi. Etiklik sizga kompaniya yoqdi va siz uni aksiyasini 100 dollarga xarid qilishga qaror qildingiz. Endi siz kompaniyani 101 ga egalik qilasiz va uni sof foydasidan ulush, ya'ni dividend olishingiz mumkin bo'ladi. Undan tashqari, keyinchalik siz 100 dollarga olgan aksiyangizni 200 dollarga sotishingiz mumkin bo'ladi. Aynan shu sotuvlar amalga oshiriladigan bozor fond bozori deb nomlanadi. Hozir siz shtatga borishingiz shart emas, hamma xaridlarni telefon yoki kompyuter orqali amalga oshirsa bo'ladi. Investitsiya sohasida yaxshi daromad beradigan portfel tuzish bo'yicha bepul darslik tayyorlab qo'yganman. Uni olish uchun kommentariyaga bir raqamini yozing va men sizga havola yuborib qo'yaman.